Hello, брат. Hello. Привет. Как ты, брат? Мы хорошо, брат. Ты как? Нормально? Да, брат, мы много коммент, много лайк, subscribe. Это приехал мы Узбекистан. Ташкадарья, Суркандарья, Наманган, Фергана, Ташкент, Кокан. Много гулел, много коммент приехал, много subscribe, мы те поедем, брат. Много. Ну, это subscribe, это подписчики. Я подписка, comments, like, много. Katta rahmat. Thank you. Obunachilar ajoyib xursand bo'lyapti. Obunachi kelganiga xursand, kelgan obuna bo'lganlaringga kommentlarni o'qiyapti ekan. Faqat ruscha yozinglar. Многие узбекский пишет, не понимаем, да? Yeah. Русский yozinglar, русский bo'lsa Мы o'qiveradi. чуть-чуть говори, брат. Sorry, мы чуть-чуть говори. Bugun obunachilar biz Ajay bilan bir joyga bordik. Magazinga olib bordi, do'stini magaziniga olib borib, va'daga muvofiq qadrdonlar. Ustvosh qilib berdi, ya'ni futbolka, krossovka, kepkalarni olib berdi. Xudo xohlasa, endi deyapti, 5000 obunachi qilib bersang deyapti. Men san bir joyga olib boraman, umringda bormagansan unaqa joyga deyapti. Мы 5000 самолет, да, или Да. сюрприз это тоже? Сюрприз, да, брат. А, давай. Потом Сюрприз, ты, окей. ты другой сюрприз есть, много коммент ты есть. Ты наю, мы наю, где going? А, bo'pti. Ты, мы ты secret surprise потом. Да. Секрет ekan obunachilar, Mana bor xatga komment, borishimiz mana bor. Секрет ekan. Faqat obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turar ekansizlar. 1,5 mingta bo'libdi. Bugunni o'zida 2000 ta qilaylik, ajoyib bugunni o'zida. Ertaga yana 3000 ta, 4000 ta, 5000 ta qiladigan bo'lsak, bitta shogirdimga eslangda bo'lsa, shlaka bilan tushiradi, 5000 ta obuna bo'linglar deganda obuna bo'lgansizlar. Ajayga ham ko'pchilik obuna bo'ladigan bo'lsa, Xudo xohlasa, Много человек giving кушиш, yes, me подарка это yes. Завтра видео сделаем, да? Завтра видео много деньги. Приехал мы много человек это giving подарка, рубашка, это giving окат, да, это кушиш, это yes. Please comment like the katta rahmat. И obunachilar Hindistonga kelayotgan insonlarni aeroportdan kutib olishi ham mumkin. Aeroportda mashina berdim da. Mashinasi bor, aeroportda kim kelmoqchi bo'lsa, Ajayga aytsanglar o'zi kutib oladi. Boshqa hali dam olgani kelmoqchi bo'lganlar, turistlar bo'lsa. Tourist брат, это приехал, мы это yes, ты ака брат, yes, брат इसका это yes, какой проблем, брат? San aytsang hech qanaqa problema yo'q deyapti. Bu joyga boraveramiz deyapti. Shuning uchun obunachilar qo'llab-quvvatlab, layk bosib, turinglar. Faqatgina ko'proq layk bosinglar, please sizlardan iltimos. Please, Это please узбекский iltimos будет. Iltimos, iltimos. Iltimos, iltimos. Да. Iltimos. Iltimos, да. Ha, вот iltimos. Katta rahmat, да. Iltimos. O'zbekcha o'rgataman. Да, Sog' men bo'linglar. cho'chib Salom. Sog' bo'linglar. Sog' Это все хорошо, это. Всё хорошо. Sog' bo'linglar. Obunachilar, sog' bo'linglar, kuzatishda davom etinglar.